Aynı dakikalarda Axborot va Ommaviy kommunikatsiyalar agentligida O'zbekiston energetika vazirligi tomonidan tashkil etilgan brifing boshlanish arafasida. Unda respublikamiz hududlarida elektr energiyasi ta'minoti bilan bog'liq holat, avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalari faoliyati yuzasidan batafsil ma'lumotlar taqdim etiladi. Hozir uni jonli efirda namoyish qilamiz. Assalomu alaykum elektr energiyasi va gaz iste'molchilari. Xabaringiz bor, kecha 25 yanvar kuni soat 10:57 da Markaziy Osiyo yagona elektr tarmog'ida yirik avariya bo'lishi oqibatida mamlakatimiz hududlarida elektr energiya ta'minotida o'chishlar yuzaga kelgan edi. Shundan so'ng prezidentimiz topshiriqlariga binoan elektr energiyasi ta'minotida yuzaga kelgan nosozliklar sababini aniqlash va bartaraf etish bo'yicha bosh vazir huzurida hukumat komissiyasi tuzildi. Komissiya tomonidan birinchi navbatda generatsiya jarayonini tiklash vazifasi qo'yilib, sodir bo'lgan nosozliklar sabablarini aniqlash, elektr ta'minotining barqarorligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqish hamda zudlik bilan amalga oshirish yuzasidan qator vazifalar yuklandi. Umum tizimda kuzatilgan yirik nosozliklar mutaxassislar tomonidan bartaraf etilib, respublikamizning yagona elektr tarmog'iga quvvat uzatilishi boshlandi. Bugun soat 9:30 holatiga ko'ra respublikamizda elektr energiyasi ta'minoti 70%ga tiklandi. Bunda birinchi navbatda aholi iste'molchilari va ijtimoiy soha obyektlari elektr energiyasi bilan ta'minlandi. Shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, yuzaga kelgan nosozliklar sababli mamlakatimizdagi mavjud gaz qazib olish qonlari va uni qayta ishlar zavodlarida texnologik jarayonlarining buzilish holatlari kuzatilmoqda. Bu esa o'z navbatida gaz ishlab chiqarish hajmining kamayishiga olib kelmoqda. Shu sababli issiqlik elektr stansiyalarida gaz bosimining kamayishi mavjud va bu elektr energiyasini ishlab chiqarish hajmiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Iste'molchilarni elektr energiyasi bilan barqaror ta'minlash maqsadida ishlab chiqarilayotgan tabiiy gaz to'liq hajmda issiqlik elektr stansiyalari, ijtimoiy soha obyektlari va aholi iste'molchilariga yo'naltiriladi. Shu munosabat bilan bugundan boshlab avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor stansiyalari faoliyatiga vaqtinchalik cheklovlar kiritiladi. Shu bilan birgalikda boshqa ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lmagan yuridik iste'molchilarga ham tabiiy gaz yetkazib berish vaqtincha to'xtatiladi. Hurmatli iste'molchilar, ushbu amalga oshirilayotgan chora-tadbirlardan asosiy maqsad birinchi navbatda aholi xonadonlarini energiya resurslari bilan uzluksiz ta'minlash hisoblanadi. Vaziyatni to'g'ri baholab, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun rahmat. Siz Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida tashkil etilgan O'zbekiston energetika vazirligining brifingini jonli efirda tomosha qildingiz. Dasturimiz davom etadi.